Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar va shirindan shakar jajji bolajonlar. Bugun sizlar bilan yana onlayn musiqa mashg'ulotidamiz. Bilasizlar, hozir onlayn mashg'uloti o'tishimizdan sabab bir pastgina karantin qoidalariga rioya qilgan holda uyda bo'lishimiz kerak. Karantin qoidalariga rioya qilib uyda bo'lyapsizmi? Tez-tez qo'llaringizni sovunlab yuvyapsizmi? Barakalla bolajonlar. Hozirda yoz fasli. Bilasizlar, yoz faslida quyoshli O'zbekistonimiz yanada chiroyli ko'rkam bo'ladi. Dala bog'larimizdagi dov-daraxtlarimiz ko'm-ko'k manzarada bo'ladi. Mevalarimiz, poliz ekinlarimiz hamda sabzavotlarimiz g'arq pishgan fasldir. Yana bolalar yoz faslida tabiat qo'ynida mazza qilib dam olishimiz ham mumkin. Shunday ekan, bugungi musiqa mashg'ulotimizda yoz fasliga oid yoz yaxshi qo'shig'ini o'rganamiz. Yoz yaxshi qo'shig'ini so'zini Polat Mo'minov yozgan, musiqasini esa Doni Zakirov bastalagan. Hozir sizlarga qo'shiqni matnini o'qib eshittiraman. Yaxshilab tinglang. Yoz kezar yashnagan elimda, yoz zavqi tilimda, dilimda. Qushlarin sayrashar, qaynashar, buloqlar shivirlar, shildirar. Yoz yaxshi, yoz yaxshi, yoz yaxshi. Bog'larim shifobaxsh mevasi, ming turda gullarim jilvasi. Bepayon paxtazor paykallar, hosildan mavj urib chayqalar. Yoz yaxshi, yoz yaxshi, yoz yaxshi. Marhamat, endi shu qo'shiqni birgalikda kuylaymiz. Birgalikda yaxshilab kuylashga harakat qiling bolalar. Qo'shiqni tinglab eshitib oldingizmi? Endi kelgusi mashg'ulotimizgacha mana shu qo'shiqni yaxshilab yodlab, menga video rolik yoki audio qilib jo'natasizlar. Rahmat. Hamma vaqt uyda ota-onalarimizni aytganini qilib, karantin qoidalariga rioya qilib uyda bo'lamiz bolajonlar. Xayr, keyingi mashg'ulotgacha.